Mana bo'ldik. Unaqa yopilmaydi. Umring bino bu, bunaqa mashina ko'rganmisan? Mana bunaqa yopiladi bu. Ha, mana bir paytlar minganman. Minganmish. Mana O'zi bu juda ham zo'r ekan. 1 tonna tortadi deyapsiz, ha, zo'r ekan. Bozorda arava tortamanda bir tirikchilik uchun olman. Ha, shuni sal kelishtirib qilib bering. To'g'ri tushundik. Bu 1 tonnalik, yarim tonnaligini beray, narxi ham arzonroq. O'zi arzon narxda beryapmiz. 12 ta bo'layotgan biz chiqaramiz. Golf car, skuter, velosiped. Bilan changlarni artib chiroyli tozalab qo'yinglar. Har bir kelgan mijozni xursand bo'lib ketishi kerak. Ha, shuni bir xo'jayiningizdan bo'lsa ham shu arzonroq qilib so'rab bering, Mayli, iltimos. sizni sharoitingizni tushundim. Mana xo'jayin do'stlari kelib qoldi. Xo'p Bizdan bo'ladi. mijozlar doimo rozi bo'lishi kerak. Ye, o'rtoq, assalomu alaykum. Qaysi shamol uchirdi? Bormisan? O'rtoq, o'shanda senga sal noxolik qildim. Agar kechira olsang, meni kechirgin. Ha, to'ylaringizda Mumkinmi? xizmatda bo'lamiz. O'tir, o'tir og'ayni. Sizdek odamlar bilan ishlashganimizdan xursandmiz. Voy, sizni to'yingizda boru axborotga ham o'yinga tushaveramiz. Nima deyapsiz? Boramiz to'yingizga, xudo xohlasa. Mayli, mayli. Ha, xo'p, xo'p. O'rtoq, yoshi katta odamlardek boyvachchalar o'shalar bilan gaplashyapti. Qaysi shamol uchirdi? Nima gaplar o'zingda? E, jo'ra, seni shamoling uchirdi-da. Bir yaxshigina o'ylab qo'ygan biznes rejam bor edi. Shunga ozgina moddiy yordaming kerak edi. Ha, shu ozgina ishing yurishib qolsa, hamma ishingni taqillatib kelib qarz so'raverar ekanda, ha? Bir ishing yurishmasin ekan. Pul yo'q emas, bor. Lekin boshqa joydan harakatingni ko'rib, mani ishim ko'proq. E, jo'ra, Keyin gaplashamiz, ha? Ha, uzilib qoldimi? Ha, ha. O'taman to'yingizga, xudo xohlasa. O'zim xizmatda bo'laman. Ha, o'rtoq, bir narsani unutma. Tobut bilan kresloni egasi bo'lmaydi. E, men qara, aqllichilik qilma, san kim eding, gaping nima bo'ladi? Yo'qol. Men bugun uyga bormayman xullas. E, men qara, nima bo'ldi? Xo'ja, ko'nglingiz xotirjam qilavering. O'smalar bilan dacha hammasi tayyor. Mashinani tayyorlab bo'lmasa ketamiz bo'lmasa. Xo'p bo'ladi. Yo'q, yo'q, qo'ysangchi o'rtoq, sen o'shanda zo'r dars bergansan. Hozir mana Shiddat brendiga asos soldim. Hozirda do'konlarning sonini 6 taga yetkazdim. Butun respublika bo'ylab dastavka xizmatlarim bor. O'rtog'im xohlaganini qilib beringlar. Pulni olib o'tirmanglar. Xo'p, xo'ja, aytganingizdek bo'ladi. O'rtoq, kir, choy qilib beraman. Eshigim har doim sen uchun ochiq. Qarab qo'yasizmi, uka? Bemalol ko'ravering. Tanlavering aka, keyin boraman. Ma'qul kelgan tanlab boraman. Yangilik shunaki dedim. Aka, yangilik kelibdimi? Ha aka, yangi yangi. Voy, ko'ravering aka. Sifati zo'rmi oldingilarga o'xshagan? Tavba qilib, odam yo'q, to'g'ri bermagan odamsan degan. Qarab olasizmi? Aka, tanlavering boraman dedim-u. Mayli, mayli. Ana, oladigan odam bittada o'linadi-da. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Tovarlar sifatli. Ko'ylak yaxshi, zo'rini tanlang, to'g'ri? Sizga yarashimiz zo'r. E, bizda faqat kvetki tovarlar bo'ladi aka. E, bundan qimmatlari yarashadi sizga. Aka, shunchaki ko'ryapman. Boshqa kelyapti, oyoq kiyim ko'ryapti. Biz boshqa kelmadi, adashmayapsizmi? Mana qarang aka, oyoq kiyim kiyyapti. Yaxshi odamlarni izlang dunyoda, shu maqsad yo'lida dunyo kezingiz. Topa olmasangiz uni mabodo, o'sha yaxshi odam bo'ling o'zingiz.